Assalomu alaykum. Xalq ta'limi tizimi statistikasini shakllantirish va tadqiq qilish ilmiy tadqiqot bo'limi tomonidan o'tkazilgan so'rovnoma natijalari. 2022 yilning 19-aprel sanasida Abdulla Avloniy ilmiy tadqiqot institutining kanallarida o'qituvchining bir kuni nomli so'rovnoma tashkil qilingan edi. 5 kunlik muddat davomida 81800 nafardan ortiq foydalanuvchilar so'rovnoma savollari bilan yaqindan tanishib, ulardan 1210 nafari bevosita ovoz berish jarayonida ishtirok etishgan. So'rovnoma natijalari Rossiya Federatsiyasida amalga oshirilgan ilmiy tadqiqot ishida keltirilgan statistik ma'lumotlar asosida solishtirma tahlil ishlari amalga oshirildi. Marhamat, solishtirma tahlil jarayoni natijalari bilan tanishishingiz mumkin. Tahlil jarayonida O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasidagi umumiy holat bir-biriga yaqin ekanligi, ammo ba'zi farqli jihatlar ham borligini ko'rish mumkin. So'rovnoma ishtirokchilarining 38% o'qituvchilar ish jarayonida 76% vaqtini tik oyoqda o'tkazishini, Rossiya Federatsiyasida esa bu ko'rsatkich 79% ekanligini ko'rish mumkin. Respondentlarning 39% o'qituvchilarning bir kunda belgilangan me'yordan tashqari 3-4 soatgacha ishlashini aytishgan. Rossiya Federatsiyasida bu holat 4-5 soatni tashkil etadi. Qatnashchilarning 37% o'qituvchilar kun davomida 4,5-5 soat davomida baland ovozda gapirishlari, Rossiya Federatsiyasida esa 3,5-4 soat ekanligiga e'tibor qaratsak, o'zbekistonlik o'qituvchilar rus hamkasblariga qaraganda 0,5-1 soat ko'proq baland ovozda gapirishar ekan. O'qituvchilarning 71%iga vitaminlar qisman yetishmasligi va to'g'ri ovqatlanishning asosiy qoidalariga rioya qilmasligini ta'kidlashgan bo'lsa, Rossiya Federatsiyasida bu ko'rsatkich 80%, ya'ni ikki mamlakat o'qituvchilarining ham 70%dan ortig'ida ushbu muammo mavjud ekan. Respondentlarning asosiy qismi barcha rahbar va o'qituvchilar yuqori darajada stress ostida yurishi aniq lingvistik fanlar, boshlang'ich sinf o'qituvchilari hamda sinf rahbarlari o'rta darajada stress ostida yurishini aytishgan. Rossiya Federatsiyasida esa direktorlar va ularning o'rinbosarlari yuqori darajada aniq lingvistik fanlar hamda boshlang'ich sinf o'qituvchilari o'rta darajada stress holatiga tushishar ekan. So'rovnoma ishtirokchilarining 37% maktabdagi jami o'qituvchilar tarkibining 86% ayol o'qituvchilarni tashkil etishini alohida ta'kidlashgan. Rossiya Federatsiyasida esa bu ko'rsatkich 85% ekan. Munosabat bildirganlarning 69.4% o'qituvchilarning bir sutkada 5-6 soat uxlashini ma'lum qilishgan. Rossiya Federatsiyasida bu holat 6 soatni tashkil etadi. Ishtirokchilarning 58.9% o'qituvchilarning bor-yo'g'i 10% ertalabki sog'lomlashtiruvchi mashg'ulotlar bilan shug'ullanishni bildirishgan. Rossiya Federatsiyasida esa 14% ekanligi aniqlangan.
O'qituvchilarning asosiy qismi bir kunda 2-3 marta ovqatlanishini ta'kidlashgan va Rossiya Federatsiyasida ham holat shunday ekan. Respondentlarning 41% o'qituvchilarning 86% sihatgohlarda yoki dengiz sohilida dam ola olmasligini ma'lum qilishgan. Rossiya Federatsiyasida esa bu 80% ekanligini ko'rish mumkin. Yuqorida keltirilgan barcha kriteriyalar bo'yicha solishtirish, tahlil ishlari amalga oshirildi. Demak, bulardan ko'rinib turibdiki, ikki mamlakat ko'rsatkichlari barcha jabhalarda bir-biriga yaqin ekan. Ko'rsatilgan kamchiliklarni bartaraf qilsak, mamlakatimiz xalq ta'limi tizimi yanada muvaffaqiyatli odimlashishiga ishonamiz.